Futbol tomoshabini ham erish tuyuladi. Tepada mahalla labelidi, yo'q, oilaviy labelidi, jahon chempionati masalan play-off ketyapti. Raqibni pul to'la olmaydigan darajada sindirib tashlash uchun narxni unchalik ko'tarib yuborish ertaga baribir o'ziga ham, bizga ham, hammaga zararli. Men eshitishim bo'yicha oldin 10 ming turgan narsa hozir 100 ming, oldin 30 ming turgan narsa hozir 300 ming bo'lib ketgandi. Mayli, balandparvoz gap gapirmayman, O'zbekiston uchun degan hali qizil gap. Vatan uchun. Yo, yo, yo. Yaxshi saqlovchi qanaqa bo'ladi? Lekin menda buni bir shunaqa it odat borki, ertaga men futbol sohasidan ketarman. Agar shart qolmasa hamma ham ketadi. Faqat pro liga shartlash uchun o'tirmaydi-ku. Puldan boshqa narsani, o'zini manfaatdan boshqa narsani ko'rmaydigan odamlar kelib tupursa, siz xafa bo'lasiz. Sariq chaqaga arzimaydi men uchun. Noto'g'ri odamlar assotsiatsiyada o'tiribdi, mani fikrimcha. Sabotaj borligiga 90% ishonaman. Shahar haqida gap ketar ekan, Paxtakor o'yinida nima bo'ldi Bobur Akmalovga? Mana milliy jamoamiz ahvoli, mana klubimiz ahvoli, mana chempionatimiz ahvoli. O'zingizga o'zingiz baho beraverasiz. Kishilar zo'r deb o'ylayotgan bo'lsangiz, Paxtakor. Xo'p, Diyor Imomxo'jayev yoki Ravshan Ermatov?